Men uchun bu juda ham avvalambor mustaqilligimiz bayramida, bayram arafasida bu sahnada kuylashlik birinchidan baxt. San'atkorlarimizga e'tibor. Men butun umr orzu qilgan sahnalarga yetishdim bugun. Shuning uchun men o'ylaymanki, eng baxtiyor inson. Barcha yurtdoshlarimizni yaqinlashib kelayotgan mustaqillik bayrami bilan chin dildan tabriklayman. Yurtimizga ko'z tegmasin. Xonadonlar hamisha yaxshi kunlar bo'lsin.